Boshqarib boryapti. Omad tilaymiz va boshladik. Pas bo'ladi hozir. Kurtua qaytardi, gol! Allambalo xato. Paulidis yaxshi pas berdi va oxir oqibat Rafa Silva Valverdega uzatyapti va hop! Wow! Chuamini o'zi boshladi va Chuamini o'zi yakunladi. O'rtadagi farq yo'qqa chiqyapti bu uchrashuvda. Pas yomon emas. Valverde va gol. Gol urib ketyapti hozir Arda Güler hech qayerga qaramasdan. Offside bor ekan. Boya Gonzaloda offside bor ekan. Bo'ldi, hamma joyiga tushdi. Qaytdi. Trent. Trent. Trent sal qoldi. Trent texnikasini ko'rsatdi, do'stlar. Buni ham ko'rdik Arbelo davrida. Hal qiladimi Vini? Hal qiladi, do'stlar. Hal qiladi. Mana shu epizod ko'p narsani yo'qqa chiqaryapti. Kutdi va baribir o'ynayman deyapti. Endi bu Santiago mening uyim deyapti.